Bugun Unidraiversda BYD Seoline 06. Bu mashinamizga Pandorani FDK modelini o'rnatib berganmiz. Ilovamiz shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mashinani ochish, yopish, zavod qilish, bagajlarni ham birgina tugma orqali ochish imkoniyatini beradi. Mashinamizni batareyka holatlarini va necha kilometrga yetishini ham o'z ilovangiz orqali ko'rib turish imkoniyatini beradi. Mashinamizni shina давления larini ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari климат контроль, сиденье обогрев, сиденье обдув larini ham o'z telefoningiz orqali boshqarish imkoniyatini beradi. Yana eng qiziqarli funksiyalardan bittasi mashinamizni qayerda turganini GPS orqali nazorat qilib turish imkoniyatini beradi. Ko'rdinglar, o'rtoqlar, premium mashinalar uchun premium avtosignalizatsiyalar kerak. Premium avtosignalizatsiya bu Pandora. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar. Malakali mutaxassislarimiz hamma savolinglarga javob berishadi. Yuli Drivers. Biz bilan siz bir qadam oldindasiz.